O'zbek futbolida eng kam o'rganilgan shaxs, 5 karra jahon chempioni, bir necha bor jahon kubogi egasi, amputatlar futbolidagi Pele laqabli Abdujamal aka, shukurov, assalomu alaykum. Oxiri xastaga tushib qoldim, yura olmay qoldim, oyog'im ishib ketdi. Oyog'imni kesib bo'lishgan ekan. Men endi o'tdi, ishlama qila olmay, faqat qishdan ish qila olmasiz, bitta oyog'da, qo'lda tayoqda bo'lsiz. Bitta qo'l, bitta oyog'i yo'q edi. O'sha odam varatada turibdi endi. Katta-katta jang, urush ko'rgan, qon ko'rgan bola, ular yonidami kichkina bola, men futbol o'ynashni olni xastada yurishni o'rganish kerak edi, yugurish kerak endi. Buni video yozuvda yozib olib, AQSh terma jamoasi o'z jamoasiga qo'yib bergan ekan. Yig'lab yuborasiz. Argentinalik futbol muxlislari oxirida sizlarga muxlislik qilgan ekan. U yoqqa borib kelish o'zi qiyin bo'lgan. Juda bir mashaqqatli bo'lgan, samolyotlarimiz uchib ketib qolib, anaqa az haydar ketgandek bizda ham bo'lgan shunaqa voqealar. Na orqaga qaytamiz, na oldinga bora olamiz. Bo'lsa ham bizning biletimiz ishlamamiz yo'q, ham bir kundan o'tsa o'tdi jarimaga tortilasiz. 7000 euro de bir kishiga. Perevodchikimiz ham yo'q. Argentinaga ketganmiz. Rossiyani ham bilmayman, puli yo'q ekan ularni ham. Bo'tdan telefon qilib yetib oldik deysa, shuncha anaqa rasxod qildinglar. Anaqasi qaytarasizlar degan gaplar ham bo'ldi-da. To'g'ri, hozir men kulib intervyu olish harakat qilmadim, lekin bu dard-da, bu muammo. Qo'pol qilib aytganda, Toshkent shevasi aytganda, bo'yniqlik 100 ming dollar ilib qo'yilgan. Yosh 16 yoshli bolalar Meksikaga borib, 8-chi o'rinni olsa, bittadan Spark bor. Endi bo'lib qolar, yaxshi kunlar kelyapti. Sekin-sekin, Xudo xolisa, yaxshi bo'lar sekin. Endi alam qilganda, keyin nima qilasiz? O'zbek futbolini dong'ini butun dunyoga yoygan shaxslar juda ko'p. Mirjalol Qosimov, Ravshan Ermatovlarni barchamiz bilamiz, yaxshi taniymiz. Shunga qaramay, futbolimiz muxlislari uchun yaxshi tanish bo'lmagan qahramonlar ham mavjud. Ular orasida amputa atlar o'rtasida 5 karra jahon chempioni Abdujamal Shukurovni alohida e'tirof etish mumkin. Taqdirning zarbalaridan sinmagan, bor kuchi bilan hayotga intilgan futbolchining bosib o'tgan yo'li barchamizga o'rnak bo'la oladi. Bugun doim soyada qolib ketgan O'zbekiston iftixori va jasorat medallari egasi Abdujamal aka Shukurov studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum, qadrli Sportsuz YouTube kanali va sayti muxlislari. Mana biroz tanaffusdan so'ng o'z formatimizdagi intervyularning navbatdagisini namoyish etmoqchimiz. Bugun biz o'z qahramonimizni uzoq vaqt qidirib, ko'ndirib, mana Sportsuz ofisiga tashrif buyurishlariga erishdik. Kutib oling, bugun o'zbek futbolida eng kam o'rganilgan shaxs, 5 karra jahon chempioni, bir necha bor jahon kubogi egasi, amputatlar futbolidagi Pele laqabli Abdujamal aka, shukurov, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Taklifimizni qabul qilib kelganingiz uchun rahmat kattakon. Agar tayyor bo'lsangiz, savollardan savollarni berishni boshlaymiz. Har doimgidek bizning birinchi savolimiz: nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgansiz? 1972-yili Toshkent shahrida ishchi oilasida tavallud topganman. Onam bog'chada o'shani nima deydi? Vaspitatrisani qildi, tarbiyachi bo'lib ishlagan, otam savdo sohasida ishlaganlar. Bitta akam, ikkita singlim. To'rtta farzandmiz oilada. Mana 8 yoshda futbolga kirib kelgansiz va 16 yoshda shu qisqa bor aralig'da bo'lib o'tgan voqealarning imkoni bo'lsa, chunki juda ko'p muxlislarimizga bu narsa noma'lum, buni ma'lum qiladi ham, balki bugun vaqti kelgandir. 8 yoshda o'sha maktab vaqtlarida u payt hamma futbolga borardi. O'sha nechinchi yil, 8 yoshim bo'lsa 80-yil lekin hamma bolalar bilan qo'chilib futbolga borib, biz ham o'tdan o'ynaydigan o'ynab, o'ynamaydigan tarqab, kimdir boshqa sport maktablari ketardi. Men o'sha futbol o'sha hayotim o'sha paytdan o'sha odamlar rahmatli meni o'sha kichkina 7 yoshimdan o'sha paxta ko'r stadioniga olib borardilar o'rtoqlarim bilan futbol ko'rishga. Shunda shunaqangi birinchi marta kirganimda paxta ko'rib poylasiga tepalikdan ko'rib yashil shunaqangi ko'm-ko'p poylan ko'rib yuragim jiz etib, bilmayman o'shanda shu narsa yuragiga o'tirib qolganmi, shu 8 yoshimda olib bordilar futbolga, bolalar o'smirlar maktabi 2-chi o'zimizdan o'sha Massiv Oktyabr tomonda Uchtepa tuman hozirgi o'shatda sekin futbol sirlarini o'rganishni boshladim 8 yoshdan sekin. Katta guruhlarga o'tdim, saralashdi trenerlarim. Rashid Akaytekov,
Vali Shamsi Muhammedov birinchi trenerlarim shular bilan 16 yoshgacha o'ynash qilib Toshkent terma jamoasida qatnashdim. Yoshlar, o'smirlar dedim. Shu endi qanaqadir o'yinlarni bir kunidami, balkim o'sha mashg'ulotlardami shu oyoqdan ozgina jarohat oldim. Endi oyoq ozgina ishda endi yoshimizda qizil qonimizda o'ynab yuramiz, parklanka chiqdi va bu anaqa sal og'riydi, unaqa dedi. Vaqt o'tib, oxiri xastaga tushib qoldim, yura olmay qoldim, oyoq ishib ketdi. Keyin shu doktorga borganimdan keyin doktorlar ochib ko'ramiz deyishdi. Men ochib qarab, shu tekshirib ko'rganda uje oyog'imda bu nima deydi, nagruskalarni o'tkazib yuborib, oyog'imda tomirli, tizzam tomirli uzilib ketdi. Bu bitta arteriya tomiri qolgan ekan. Shunga qon chiqib ishib qolgan ekan. Endi bilmaymiz endi doktorlarga ishonib endi u payt ham bizani meditsina unaq kuchli bo'lmagan 89-yil bo'layotgan voqea bu. Shu endi o'sha ochib ko'ramiz deb operatsiya qilganda o'sha narkoz berganicha endi men o'zim kelmaganman. O'sha bo'yicha ota-onamni chaqirib ruxsat so'rab ahvol og'ir bo'lgan. Endi o'sha arteriya tomiri ham uzilib ketishga ozgina qop ochilganda u ham uzilib ketgan. Shunga kelmasdan uje o'zimga kelganimda bu oyog'imni kesib bo'lishgan ekan. Men endi ishlama qila olmay, faqat nima qiladi? 16 yoshli bola. Shu ichdan yig'lab, endi baribir hayot endi futbolga qiziq payt kelgan. Men nima deydan anaqa. Uje terma jamoa, olimpiyskiy shunaqa bo'lardi, o'sha shunaqalarga harakat bo'lib yurgan paytlar. Shu 16 yoshda shunaqa hassaga tushib qoldim. 16 yoshda bir kun mana 16 yoshingizdagi bir kun shifoxonaga keldingiz, ko'zingizni ochdingiz va siz bitta oyoqdan ikkita oyoqni yengib o'tish qiyin bo'lmadimi? Endi bu nima deydi? Bu juda oson bo'lmagan endi u baribir ko'zimni ochganimda tepamda adashmasam shu 8-9 ta vrachlar turibdi. Endi men tushunmadim nima qilib turibdi. Baribir narkozdan keyin odam karaxt bo'ladi. Xuddi mas odamdekida endi. Shuna yotibman, osmon qarab qo'limni endoq yechib yuborishgan. Shuna qilsam qo'lim tushib ketdi endi anaqa. Ustim prostina qilishgan. Shuna bittada bildim. Nima aytsangiz og'riq yo'q edi. Menda shunaqa og'riq kuchli bo'lgan. 2-3 oy juda og'riq kuchli bo'lib, endi o'sha payt necha shu 2-3 oy ichida adashmasam shu 25-30 kiloga og'riq kuchlidan ozganman endi. Endi bo'yim o'sha payt 1.80 bo'lsa kerak, 75 kilo yaxshi, 16 yoshimda bo'yim baland bo'lgan. Ovozi panna ketganda o'sha qarab indamaganmi, ular meni o'tdi to'polon qilib cho'kka tushib qoladi, bosishmoqchi bo'lib turgan ekan. Nima qilib turibdi deb keyin so'rasam, o'sha hamshira qiz bor edi. O'sha shunaqa deydi, siz bosishmoqchi edi, ko'pchilik bo'ldi, cho'kka tushib qoladi deb. Ya'ni ichimga shuna g'ilt etib ketdi, bo'ldi, shunda yotdim, indamadim. Chiqib ketishdim, qo'l qo'yishdi. Endi sekin odam o'zi kelganda, bitta o'zi qolganda qanaqadir o'tirib xayol ketdi. Kecha futbol o'ynab turgan odamman-da endi. Timmiy misol uchun texnikum, aviatsiya texnikumida o'qiganman. O'tdi birinchi kursdaman, o'tdi terma jamoasida o'ynaymiz, shaharlararo o'tdan chiqib trenovkaga yugurib ketaman. Ish qilib faqat futbol hayotim bo'lib qolgan. O'qishga ham endi spet qilib o'qituvchilar qo'yib yuborishardi. Bu futbolchi yo'l. Texnikumni sharafini himoya qilardi. Shaharda birinchi o'rinlarni olganmiz o'sha payt. Katta kurs deyilman endi 16 yoshli bolaman endi. Shunaqa anaqa qilgandan keyin nima desik? Birdaniga anaqa barv odam ichidan qanaqadir bo'lib sekin bari ko'nikar ekan odam zot hamma narsaga ko'nikar ekan. Bari oson bo'lmagan nima deydi tark dunyoga o'xshatib anaqa banisadan chiqqandan keyin ko'chaga ham chiqmaganman uyda yotganman shu hech nima qiziq qolmagan endi. Endi sigaretam chakib ko'rganmi o'sha payt chakmaganmi u payt endi siqilish ketadi deyishardi. Endi men palatada yotganimda katta kishilar bo'lgan hammasi ular chakishardi. Chaksa yengil bo'lasan. Baribir bir ikkita chakib o'sha payt anaqa qilganmi. Baribir bo'lmagan narsa ekan. Bu kech bu odamni nima o'vutmas ekan o'sha payt. Endi baribir sekin-sekin o'sha protezni zavod bor ekan. Protez qo'ysa oyog'iga normalni bo'ladi. Endi baribir odam ikkita oyoqda yurgan odam ko'chaga xastada chiqishga uyalardim. Eshigimni tagiga chiqishga mahallada uyalardim o'sha payt. Anaqada endi yosh bolasi endi hayotga qadam qo'yib hamma narsa kirib kelyapti. Endi dunyo ranglanib ketgan. Dunyo ranglanib ketgan paytda
Protez zavodiga bor, yotib o'shatdi, bunda ko'rib o'zimdagi bunda oyog'i yo'q, qo'li yo'q, bolalar protez qo'ydiryapti. Kimdir ulitda yosh katta qachondir bo'lgan, hayot kujuli ko'nikib ketgan. O'shalarga qarab sal odam qanaqadir hayotga sekin qiziqishcha unaqa bo'lmagani, baribir hayot davom etishga anaqa bo'lib protez qo'ydirganman. O'sha protezda yotganimizda endi o'sha payt bizani matonat klubi, futbol 88-yilda ochilgan ekan Toshkentda. O'sha payt yotganimda oldinga anaqa nima dedi, MHSga turdoy rezerv stadion hozir bunyodkor qurilgan, o'sha yerda O'zbekiston chempionat bo'layotgan ekan. O'sha yerda endi o'tdi, o'tdi ham komanda bolalarni anaq qilishga, o'sha yerda murabbiy Vyacheslav Mikhailovich Alpatov, Konuchkin o'sha payt trener bo'lishgan. Kelib protezni uchun futbol bo'yapti. Borib ko'rasizlarmi deb bizani avtobus yuborib, avtobusga sab o'sha tikib olib borishgan barnisadagi bolalar. Ko'nib ko'tarishmasdi. Ha, men ungacha ko'pda o'sha xayolimdan ko'pda chiqib ketgan futbol, qanaqa futbol deyapman. O'z zo'rg'i yurgan bo'lsam qassa dedim. Yoki borib o'sha yerda ko'rganman, o'sha yerda o'sha birinchi marta otam futbolga olib borganlar, futbolga mehrim tushgan bo'lsa barnisadan borganda o'sha bitta oyoqda bolalar yugurib ko'p tepayotganini ko'rib ko'zimni olib chiqib, yana qanaqadir nima deydi, qayta tug'ilgandek bo'lganda odam. Ular perif bo'lgan ikkita taym orasida biz endi hassalarda turibmiz, tomosha qiziqmiz, ko'p to'p berishganda tep annaq qilinglar. Endi u bolalar men bilan barnisadan borganlar futbolchi emas, misolchi kimdir avariya bo'lgan, kimdir qanaqa orasida bitta men futbol ko'p to'n olib sekin tepib annaq qilishim bilan daro murabbiy keldi. Bolalar shu komandadagi Baxtiyor aka, Rajabov, Azam aka, Ismatovki o'sha payt ular komandadan oldilari bombardir boshqosh odam bilan kelgandan keyin o'sha qatta turasan shu Toshkentda bular bar chetdan kelgan qiyinu Toshkentdan mesela bo'ldi ke deb annaq qilishdi. Shuni barnisaga borib yana o'sha xayolimdan chiqib ketdi o'sha borishga baribir qanaqadir tepolaymanmi nimadir anaqaday bo'ldi, chalg'ib ketdim o'sha zavodda qanaqadir eski o'sha yerda tanishlar bilan mana bunaqa protezni edi. Yo'q, uyga chiqqandan keyin televizor ko'raman endi, aslan uyda televizor ko'rib o'tirasiz-da, nima qilasiz boshqa? Qishda mish qila olmasangiz bitta oyoqda, qo'lda tayoqda bo'lsangiz. Televizor ko'rib qoldim, Paxtakor stadionida, katta polida. O'sha qaysi tur jamoalar o'sha orasida perifda ko'rsatkich pokazatelli o'yin bo'yapti. Ikkita o'sha matonat komandasi ikkiga bo'linib futbol o'ynashyapti. O'shani ko'zim tushdi-da. Oyoq bitta oyoqda yugurib yuribdi, varatada Kukushkin bo'lardi. Bitta qo'l bitta oyog'i yo'q edi. O'sha odam varatada turibdi endi. Ko'rdim-da, televizorni o'chirib qo'ydim. Ko'ra olmadim o'zim. Nega? Bilmayman, shu yuragim qanaqadir bo'lib, o'sha televizorni o'chirib qo'yganman-da. Qanaqadir bo'lib ketdim. Ya baribir keyin o'sha barnisadan o'sha anaqadan trenerim orqali o'sha endi bizani matonat treneri ham endi professional futbolist bo'lgan, trener bo'lgan. Mani o'sha yoshlikdagi murabbiyim bilan og'ayni tengdoshlar. Shuning bir-biri bilan gaplash shunaqa bordi, bular bilmaysiz-ku manligim. Kim o'sha trenerim orqali chiqib, trener manikiga kelib, o'sha yoqqa jalb qilganlar deb alaka. Valaliyevich Muhammedov yaxshi odamlar. Shuni sabab bo'lib keyin bordim trenovkaga. Birinchi trenovka Dinamo stadionga bordim. Bolalar ko'p endi, aslanda hammasi baquvvat bolalar. Bizani komanda birinchi bu matonat degani. Matonat o'z nomini o'sha payt Bayan kamat orqali yig'ilgan komanda edi. Bu ham aslanda Afg'onistonda nogiron bo'lib kelgan bolalar edi. Hammasi katta-katta jang, urush ko'rgan, qon ko'rgan bolalar. Ular yonida men kichkina bolaman hali. 17 yosh, 16 yosh. 17 yosh anu Alek degan bolalar, ana VDV desantlarda xizmat qilgan baquvvat o'ris bolalar. Qarab o'ynaganman baribir. O'ynab oyoqda kuchi yo'q, qaltirab razvalkada yigir degan va bizani o'sha vayan kamatda ishlardi o'sha vayan. Uni ham oyog'i avg'on o'sha oyog'ini bosib olganman. Oyoq tura olmaganman-da kuchi yo'q oyog'imda. Endi shuncha misol uchun 1 yil emas, endi tez qaytganman-u 1 yil bo'lmasdan shu anaq qilgandi. O'shani bir qarab anaq qilgan odam endi yosh bo'lamandi. Yo keyingi trenovkalardan yaxshi bo'lib ketdim komandada. Chiqilib ko'pda deb o'tdigilar ham hamma unaqa biladigan emas, endi hamma kuchi bor o'ynayurgan. Bu birinchi futbol o'ynashdagi hassada yurishni o'rganish kerak edi, yugurish kerak edi. Futbol bar turib o'ynalmaydi.
sekin-sekin o'sha bolalar hammasi yaxshi, o'sha Afg'onda xizmat qilgan va endi yannaqadan o'tgan bolalar yoniga olishdi, ish qilib tarbiya qilib, manish qilib, annaqa misol uchun o'sha paytdan qolgan hamma o'sha Afg'onda armiyada xizmat qilgan bolalar ertalab soqollarini olib bizani ham shunga o'rgatib, annaqa yaxshi bo'lgan bizni tarbiya yaxshi o'sha maktab bo'lgan. O'shandan keyin sekin komandaga qo'shilib ketganmiz. Mana hozir shu futbol sababli majbur bo'ldingiz operatsiya stoliga yotishga. Uni chiqdingiz va yana futbolga qaytmoqdasiz. Ota-onangiz qarshilik qilmaganmi bu narsaga? Bo'ldi, qo'y endi unaqa gap-so'zlar bo'lmaganmi? Juda katta qarshilik bo'lgan. Endi adam rahmatli indomasilar barbu erkak kishi onam qo'yib yubormayman deb shu Moskvaga ketadigan bo'lganmiz. Endi 2-3 kun bo'lgan borganimga Moskvaga ketishayotgan ekan. U paytda endi misol uchun bilet olib, banna qilib tez borish oson edi endi 90-yillar. Olmasiz. Boramiz, boramiz deyishdi endi men qattan bilan ishonmadim men bu narsaga. Yotimmi endi, ertalab uxlayotimmi? Baxtiyor ekan, komandani hozir ham o'yinlar 69-ga kirganlar. Keldilar mashinalar, Zaporoj qaydirdilar, ertalab mahallada qidirib, odam ishga ketayotgan ekanlar, odam rahmatli tanirdilar, tanirkanlar deb bitta mahalladan bo'lishgan, shunaqa bolani qidirvonman, masalan, mani o'g'lim bu, mani bundoq kirib, baqirib kirib, qo'liga mana shu ham onam yubormayman, shu qayoqqa deb meni ona futboldan oyoq ketgan, ana qayoqqa Moskvaga samolyotda uchib ketaman bitta oyoq. Shunda yuzi ham yarmini yub, yarmini yubmay tez-tez qilib mashinaga tiqib ketganlar. Moskvaga aeroportga Zaporojye qo'yib, o'sha yerda sirasi uchib ketganmiz Moskvaga. Hech umuman rozi bo'lmaganlar. Yubormayman, yubormayman. Ha, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. O'ynadi. O'sha Moskvaga borib o'ynab kelgandan keyin ham bari ko'nikdilar. Baribir har bitta trenovkaga ketib kelayotganimda yaxshimi, yaxshimi kutib turib, bari xavotir ona endi bari ona. Bari shunaqa bo'lib Moskvaga ham borib birinchi marta Moskvadaman 17 yosh bola poyliga olib tushib qo'yishgan. Endi biz Moskvaga borishimiz maqsad bo'lgan unda o'sha Moskvada komanda ochib o'sha nogironlar yig'ilgan, biz borib ularga o'yin ko'rsatib berishimiz kerak, qiziqtirib berishimiz kerak. Shunaqa bo'lgan. Endi master class. Esir bo'lganmiz-ku baribir. Bizda birinchi ochilgan. Endi o'sha yangi bolalar endi unaq futbol o'yini yurmagan, ular Moskvadagi o'tdi Dog'istonlik bolalar bor, hamma yig'ishgandi. Mani ham endi sekin o'shalar orasiga qo'shib qo'yishdi. Yangi bolaman endi bu. Bu yoqda endi jahon chempionatiga borib kelgan bolalar endi. 89, 88, 89 borishganda matonatim Amerika Seattle. Ya qo'shib qo'yishdi. Endi o'yin boshlandi. Katta poylarga o'ynalyapti. Endi men o'zim zashitada, oxirgi zashitada o'ynaganman. Shu oyog'im shunaqa bo'lguncha shu orqaga turib oldim. Birinchi taym tamom bo'ldi. 0-0. Mani ular endi 10-20 turadiganlar. Amallab ish qilib turib berdim orqada. Ikkinchi taymda trener o'ziga oldilar, shartni buyoqqa o'tasan deb. Qarasalar endi obro' ketyapti bu matonat degan jahon chempion 4-chi o'rin degan. Yo, buyoqqa o'tib sekin o'shanda birinchi golimni urdim. O'sha qarshi o'zim o'ynagan anaqaga 5-0 yutib birinchi musobaqam o'sha bu. Yaxshi bo'lib ketdi, o'sha yaxshi qadam bo'ldi o'sha. Yodingizda zo'r saqlanib qolgan ekan har bitta detallargacha. Ha, bu hayot, bu hayot har bir. Navbati bilan kelyapmiz. O'sha 1990-yilda chempion bo'lgansiz, jahon chempioni. Demak, o'shanda 18-19 yoshli yigit bo'lgansiz. Yo'q, 18ga to'lmagan ekanman, kelganimdan keyin to'lgan ekanman, 90-yilda o'shanda. O'smir paytda 90-chi jahon. O'sha uchrashuvni final haqida eslang. O'sha mundial. O'sha finalda biz Salvador bilan o'ynaganmiz. Endi unda katta poylarga o'ynalardi, hozir endi kichkinalashtirildi, maxsus bo'ldi. Unda bari katta poylarda jo unaqa ko'rinishi anaqa emasdi, nima siz 11ga 11 o'ynardik o'sha standart poylarda. Iskustunli Amerikada endi iskustunli poylar bo'lgan o'sha payt. O'sha yerda ko'rganmiz bu narsalarni. O'sha yerda finalda o'ynab yutganmiz endi bu. Yutgandan keyin bu jahon futbol o'ynaganman endi boshqa odam bo'lsa bu narsani tushunmas ya'ni jahon endi men futbol o'ynagan odam hammani niyati misol uchun olimpiadam yoki jahon chempionim yoki osiyo chempionim nimadir maqsad bo'ladi bari bolalarda shu bolalikdan qolgan bolalikmi oyog'im misol uchun iyulda kesilgan bo'lsa уже men fevralda mayda fevralda уже mashg'ulotlarga borganman
juda bu vaqtli borganman-da bu nima siz operatsiyadan keyin bu kichkina operatsiya bo'lmagan-da deyarli pauzasiz. Pauzasiz bo'lgan. Yo o'sha kelgandan keyin o'sha azginadan keyin o'sha annaqada Dukentda, Yangobodda, Angrenda zborlarga olib borishgan. U yerda bir oylab zborlar bo'lgan. U yerda juda qiynalganman endi. Yoshman baribir tez kirishib ketgan o'shanda baribir amallab ikkita zbor o'tkazib o'sha nima sentyabr oxiriga Amerikaga uchib ketganmiz edi. Bir yilda oyog'im kesilgandek futbolga qaytib jahon chempion bo'lganman. Men uxlab ham tushda ko'rib. Nega men jahon chempionat finalini esladim? Chunki aynan o'sha final uchrashuvidan so'ng o'sha AQShdagi bir necha sport nashri sobiq sovet jamoasi deb nomlangan ekan, jamoa 90-yil o'sha so'nggi musobaqasi. Siz haqingizda katta maqola e'lon qilgan ekanda, o'sha Salvador jamoasi futbolchilaridan jussasi bir necha bor kichkina bo'lsa ham, men bir joyini o'qib qoldim. 2-3 marta nima dedi? O'sha paytda amputatlar futboli uchun imkonsiz bo'lgan fintlarni amalga oshirgan ekan 2-3 marta. Buni video yozuvida yozib olib, AQSh terma jamoasi o'z jamoasiga qo'yib bergan ekan. Mana ko'ringlar, mana mamlaqa qilsa ham bo'ladi futbol dedi. O'sha aynan finalda. O'sha hayajonni yengib o'tish qanchalik qiyin bo'lgan finalda? Birinchi finalingiz bu sizni. Temur Jahon chempionatini finali bo'lgan biz uchun bu. Endi u yerda baribir aytaman-u yoshlikdan orzu qilasiz baribir o'sha atlaga borsam, masalan endi o'ylamaganmiz, shu hassada jahon chempion endi o'shunaqa kattaroq o'yinlarga chiqsang, televizor ko'rasiz-u, masalan televizorda futbolchilarga qarab shunaqa qilib ko'rish kerak, finalda chiroyli bo'l, baribir qanaqadir odam o'zini ko'rsatish kerak bu. Oddiy bo'lib chiqib ketish kerak emas-da, masalan final bu, masalan final deganga. O'shanda shunaqa harakatlar qilib ko'rganman, endi o'sha paytlar o'xshagan, komanda foydam deb gol urib jahon chempioni bo'lganmiz. Endi u yerda katta bola bo'lsam, anaqa qilmasdan yosh bolaman, 17 yosh. Eng kichkina ishtirokchi bo'lgan ekan jahon chempionatida. Yig'lab yuborasiz-da, boshqa nima qilasiz? Xursandchilik ko'z yoshlari bo'lib, o'sha bolalar hammasi quchoqlab. Shu savolni endi bermoqchiman. Salvador jamoasi yigitlari sizni quchoqlab olib chiqib, ancha oldingizda to'tirishgan ekan-da, siz bilan suhbatlashib, o'sha emotsiyalarni portlashi bo'lgan ekan-da, aynan o'sha final. Juda kuchli komanda bo'lgan. Salvador biz o'sha ularni yutkunimizcha ular 5 martami 4 martami jahon chempioni bo'lgan. Nima aytsangiz, ular ham bayenli bolalar, urush bo'lganda ko'p urush bo'lgan. Endi ularni mashg'ulotlarini qilish ko'rardi, armiyadagi mashg'ulot qilishardi, saf tortib olib, shu bir xil shagat qilib shunaqa qilishardi, havas qilib o'tirardik-da. Endi ularni endi yutamiz deb ham o'ylamaganmiz, endi poliga tushgandan keyin hamma narsa odam qanaqadir ochilib ketganmi, bolalar anaqa bo'lib baribir ha-ha qilib ketayotgandim, sobiq SSR bo'lganmiz, Moskvada o'sha Gosgom sportida Simani ham kuzatib olgan, har xil anaqalar qilib rag'batlantiradigan gaplar qilib. Yana 90-yil AQShga ketyapsiz. AQShga ketyapman, teng bo'laman 17 yoshli yosh bolaman, Simani nima televizorlarda ko'rib yurardim. Qattasa Moskvan Gosgom sportida o'tirmidi, hayron endi. Boshqa dunyoga tushib qolgansiz-da, endi aytaman, agar 30 yosh, 35 yosh bo'lsangiz ekan-da, oddiy hol bo'lsangiz. Bu yerda hamma narsa qiziq, odam xavotir ham bo'ladi, unaqa bunaqa. Yo'q, Xudoga shukr, yuzimiz yorug' bo'lib o'sha yerda jahon chempioni bo'lganmiz. Mana endi jahon chempionati 90-yilligini unutamiz, 2007-yil Turkiyada bo'lib o'tgan jahon chempionati. Bu sizni benefitingizga aylangan jahon chempionati. Shu turnirni eslaylik, maylimi? Men o'sha 90-yil mana jahon chempioni bo'lganimda 91 ham Toshkentda bo'ldi. Bu keyin shu 2007-yilgacha 16 yil orada aniq almashuv vaqti bo'ldi-da. Avlodlar avlod almashuv bo'ldi. Endi men siz ular Afg'onda xizmat qilgan bo'ldi, qarib aniqa bo'ldi, keyin yoshlar yosha. Endi 2007-yilda ham jahon chempionatiga borishimizdan o'zi oson bo'lmadi. To'g'risini aytsam, endi yaxshi odamlar Mir Muhsin Akbarov o'zlar futboliga juda qiziqqan odam, shu odam bosh qosh bo'lib Mirabror Usmonov ikkaloviligi sibzani kuzatishdan oldin futbol federatsiyasida o'sha yerda yig'ib, mayli dedilar, Mirabror aka rahmatli, ko'p bizga yaxshilik qildilar, mayli. Qanaqa bo'lsa o'ynasanglar ham borib dam olib kelinglar dedilar. Biz sizlarni oldinglarga bitta zadacha misol uchun anaqa qo'ymaymiz. Yaxshi borib kelinglar deb yaxshi duo qilib yuborishdi. Xudoga shukr. Yuzimiz yorug' bo'lib o'shatki biz o'tga borib ham endi ancha oradan o'tib ketgan vaqt komandalar kuchaygan, ko'paygan. U sekin-sekin o'ynadi, o'zi xudo yo'limizdan ochib, polifinalda Turkiya ham endi ochilgan 2-3 yil bo'lgan komanda, ular ham
e'tibor juda kuchli bo'lgan, ularga o'yinchisi ham ko'p, bizda zaxira ko'p emas. Juda kam zaxira, endi zaxira bo'lgan bilan bularni hammasini unaqa payt polifinalda qo'yib yuborishga ham oson emas. Qo'pol qaytganda 5 ta 6 ta yaxshi yigit. 6 ta aytsaman, o'sha aslida o'yinlarda zaxirasi tushirmasdan ham boshdan oxirga ular almashtiribdi. O'sha amallab o'ynab, o'sha Turkiya 2-1 yutib oldik. Final Rossiya, nima desiz, men o'zim Rossiyada ancha yildan beri faoliyat olib borganman, har bitta o'yinchisini bilaman, juda kuchli bolalar, vratari ham tortib, hamma bolalar juda Kavkazli bolalar bor o'tdi ko'p. Fizikki kuchli bolalar, o'zim bilan 10 yil bitta o'sha Kavkazda birga o'ynagan, qanaqa o'ynashini bilaman. Yo, endi biz anaqa qilganmiz, birinchi golni urib oldik. Azam akam ko'targan ugla o'yidan o'zim boshim bilan urib kirgizib, varatar ham urish o'zi emas, endi u ham yaxshi varatar, gandibalis bo'lgan o'zi hayotda. Urgandan keyin 1-0 chiqib ketdi. Uje bizni yutsa bo'ladi degan xayol ujanni bollagan ishonch. Ishonch uyg'ondi. Keyin baribir birinchi taym oxirida ular bitta urib qo'ydi, 1-1 bo'ldi, baribir urdik biz gol, ura olamiz deb qanaqadir ishonch bo'ldi, bolalar bilan himoyadan o'ynaydigan bo'lib kelishib olindi. Endi Anvar aka Ismoilov rahmatli murabbiy edilar, bilan men bilan maslahatlashib, baribir murabbiy ham poylada katta futboldek emas, kim imkoniyatini baribir men tushunaman, maslahatlashardilar, himoyadan o'ynaylik deb o'ynab shu 10 minutlar qolganda o'sha payt bizning eng yosh futbolchimizga kelgan Qudrat degan yigitimiz bor. O'sha payt o'sha mening yoshligimdagi u ham shunaqa yosh bo'lib anna qilgan. Tep vartaga yaqinlashganda aytibamiz, endi har bitta zarba berish oson emas, himoyasi ham juda kuchli edi ularni. Juda ham tartibli. Juda Rossiyaning juda ham zaxirasi, Panasenning 2 ta 3 ta sostav bor. Biz misol uchun 12 kishi boradigan bo'lsa jahon chempionatiga 30 kishi boradi ular. Imkoniyati ham bor, finansiya mablag' tomonidan ham o'yinchilar tomonidan imkoniyati bor. Bizda ham undan yo'q, ham bundan ham yo'q. Qiyindi endi barib. Yo'shi tep deganda bir tepkanda ish qilib, xudo yo'limizdan ochsa bir kishi deb tep kirib ketdi. 2-1 10 minut bor, faqat himoyada shu qachon xuddi biz yana 1 soat o'ynaydigan yo'q, cho'zilib ketdi, charchab ketganmiz barib. Iqlimi ham anaqa nima namgarchilik kuchli o'tdi, obdu yomg'ir juda ish qilib oxiri shu işte, hakam fushtiga chalganidan keyin o'sha yerda boshlandi yugur 16 yildan keyin bo'layotgan narsa bu. Menga mana misol uchun bu 3-chi marta bo'layotgan bo'lsam boshqa bolalar ko'piga 1-chi marta xuddi o'zim o'sha Amerikada kunim o'ladi. Hammamiz quchoqlashib bolalar yig'lagan, sakragan bor nima xursandchilik o'sha chiqazib telefon qilgan hamma uyiga xursand. O'zbekistonda bayram boshlanib ketdi, jahon chempioni bo'ldi. O'sha eng musobaqalarni ham mana shu 5 ta jahon chempionatidan ham eng yaxshi saviyada o'tkazilgani ham, eng ham biz uchun kerakligi ham mana shu Turkiyada 2007-yil jahon chempionati bo'ldi. O'sha payt prezidentimiz o'sha 2007-yil ijtimoiy himoya yili deb e'lon qilgan edilar. O'sha yili bo'lib kelganimizdan keyin bizga ham e'tibor kuchayib davlat mukofotlarini berildi. Bolalarga ko'pchilik oldi. Hozir menimcha adashmasam komandada jahon chempion hamma bolalarda bor davlat mukofotlari. Endi gap jahon chempionatlari haqida ketar ekan, Argentina degisini ham albatta eslab o'tishimiz kerak. U endi nima deydi? Ruscha aytganda drama bo'lganda, ayniqsa final. Argentinaning o'zi bilan va men ishoning o'zbek segmentida o'zbek platformasida shu video yo'q, lekin Argentina futbol bunaqalarda bor ekan. Bor. Men bitta narsaga e'tibor berdim, argentinalik futbol muxlislari oxirida sizlarga muxlislik qilgan ekan. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Yana adashmasam 12 ming odam kelgan o'yinga. Endi Argentina siz bu juda qiyin jahon chempionati bo'lgan, bu futbol o'ynash demayapmanmi? Bu yoqqa borib kelish o'zi qiyin bo'lgan. Juda bir mashaqqatli bo'lgan, samolyotlarimiz uchib ketib qolib, aniqa az haydar ketganlik bizda ham bo'lgan shunaqa voqealar. Shu noto'g'ri ma'lumotlar bo'lgan, qanaqadir reysimizga bizani to'g'ri kelish kerak bo'lgan, shu bilmayman nimadir xato garchilik bo'lgan, men qanaqadir nimandir tejalmoqchi bo'lganmi mablag' tomonidan.
biz borganimizda Londonda uchib Xitrof aeroportiga tushganimizda o'sha bitta anaqadan terminaldan biz uchadigan terminalgacha ham adashmasam ancha vaqt yurish kerak ekan. Metrosi bor ekan, juda katta aeroport hisoblanadi. Biz o'sha registratsiya qiladigan Braziliyaga uchib ketishimiz kerak deb o'tdi endi. Braziliyadan keyin Angliyaga, Argentinaga tushishimiz kerak. Uchib ketib qopti de samolyotimiz. Na orqaga qaytamiz, na oldinga bora olamiz. Turimizda yaxshi o'sha yerda qala ham bir kunmi shunaqa ga pechat urib berdi. Ana shaharga chiqishga bir kun urib berdi. Ruxsat. Ruxsat urib berdi, baribi ertasi kun samolyot yo'qda endi baribi. Bo'lsa ham biz biletimizni ishlamamiz yo'q, ham bir kundan o'tsa o'tdi jarimaga tortilasiz. Yaxshi keyin posolstvoga telefon qilindi. O'sha yerda bolalar yaxshi bolalar ekan, baraka topsin. Kelishdi, biz mashinalarga o'tkazishdi. Posolstvoga olib borishdi o'sha. Mehmon qilishdi. Mehmon qildi. O'sha Chelsidan 7 km stadiondan turar ekan. Stamford Bridge'dan o'sha yerda ekan. O'tirdi, kirdi, o'tam remont bo'yotgan ekan, xonalar sovuq, o'sha yerda bizni ovqatlantirishdi, hamma narsalarni olib kelishdi. Ertalabgacha shu kompyuterdan turishmadi, O'zbekiston bilan MITga, VOTga, BOTga, Federatsiya futboliga hamma yoqqa xabarlarni qilib, fuqarolar qolib ketdi. Yoqib tez borish kerak musobaqaga. Musobaqaga bormasa ham uyga qayta olmaymiz deb o'tdan, endi uyga qaytaro, biz endi faqat oldinga duomiz. Juda biz tupikka yaxshi rahmatli o'tib ketdilar bizdan boshqasi Rustam aka Qoriyev. O'shalar ishqilib ani bolalar bilan posolstvoda juda aqlli bolalar ekan, qilib qamayoqqa oyoqqa turg'izishdi. Yarim kechada turib federatsiya futbol bilet qidirib qaysidir kimdir misolchimiz uchib ketayotganimizda qanaqadir mablag'dan tejash uchun unaqa qilgan bo'lsa, bunaqasiga bizga ancha qimmat bilet, biznes klassga bilet top berildi. Bu narsa ertalab 11 gacha, 11 da biz uje Londondan uchib ketdik. Fransiyaga uchib ketdi o'tdan. Fransiyadan keyin Argentinaga uchdik. O'sha bitta odam o'tirgan kreslo borib, o'sha ya'ni o'sha Londonga qaytib keldi, juda katta pul edi. 7000 euro edi bir kishiga. Juda qiynalib borib, o'ta Argentinada kun bo'yi o'tirdi, avtobus kelish kerak, perevodchikimiz ham yo'q. Argentinaga ketganmiz. O'zbekcha gaplashmaydi o'tdi. Rusiya ham gaplashmaydi. Rusiya ham gaplashmaydi. Hamma narsa mablag'ga taqalyapti-da, endi perevodchiksen, perevodchi yo'q, bitta o'yinchi tashlab ketishimiz. O'zi o'yinchi ikkita varatdan 10 ta o'yinchi ketyapmiz. Ularni tashlab ketib bo'lmaydi. Vrach yo'q. Vrach yo'q. Vrach yo'q. Vrachcha narsalarni o'sha dori-darmonlarni ham Rustam akamizda borlar, biroq soberib yuborganlar. O'zimizda agar bu narsa bo'lsa, zilonka surib, boylab, skochlab bu narsa qilib qo'ysa bo'ladi-da endi. Bormi, bor. Chempionat meriga ketyapmiz-da. Chempionat meriga ketyapmiz. Shunaqa gaplar endi bordi, o'sha aeroportda kun bo'yi o'tirdi, keyin bilsa amallab aniq kompyuterlardan nimadir qilib, amallab Suezga chiqsa, kechqurungi reysda keladigan afrikaliklar bilan birga bizni olib ketishar ekan, biz ertalab 6 da tushganmiz. Samolyotdan kechgacha kechqurun qorong'i edi, avtobusga o'tirgan. Avtobusga o'tirib, ya'ni 700 km ketdi. Crespo degan shaharga ketdi, o'sha yerga yarim kechada bordi endi. Endi o'tdi ham misolchi jahon chempionati mana aslida bu narsa o'sha mezbon komanda joylashtirib hozir Prajvani Pitane deydi-yu, o'shani mezbon jamoadan bo'ladi. O'sha argentinaliklar bordi, endi ko'rdik yotadigan joylarni. Bilmayman, tasavvur qilib bo'lmaydi yotadigan joy. Sharoitlar. Sharoitcha. Bunda odamlar bormi? O'ziga to'q odam uyida mol xolib boqadigan. Ularni molxonasi tuz zo'radi. Shunaqangi darajada ekan-da. Ikki etajli stilajlar, amallab hamma bitta puli borani Ukraina, Eronlar gastinsiya turishdi o'zligisi, o'zining yonidan gastinsiya pul to'lab turdi. Rossiyani ham bilmayman, puli yo'q ekan ularni ham. Yo'q, ularni puli yo'q emas, ular ekonom qilishgan. Ekonom qiladi. Ular xo'jayinni taniyman, Donacharskiy degan odam juda ekonom qiladi, nimadir foyda qilmoqchi bo'lib, qanaqadir qilmoqchi bo'lgan, balki u puldan bolli yusib premiya qilib bermoqchi bo'lganmi? Anaqa doktor ham ayol kishi edi. Shu bitta katta xonada yotiladi, 25 kishi yotiladi. Burchagiga parda anaqa. Nima deydi, prostinadan tutib orqasida o'sha xotin yotadi. Qolgan hamma shu yerda ish qilib.
Qaysidir komanda Braziliyaniki stadion bor, bitta stadionda anaqa uch etaj, anaqa tribunan tev deyotsadi. Kirib ko'rganmiz, yotsangiz, tursangiz, boshingiz tegadi. Uslubi bo'lmaganda unaqa. Yo bordi o'sha yerda tag'im ovqatlanishamiz, ertalab boramiz, o'sha zavtrakazgina qilamiz. Suyuq ovqat yo'q misol uchun o'tdi. Ichilmas ekan. Sochimizda sho'rva biz ma'lumchasi chilmaydi. Shu abetni boramiz, abet qilib turib, ujin qilmaymiz. Soat 11-12 da kechqurun o'yin bo'ladi. Shu bu narsa olib kelishadi, banan-banan yeb kechqurun ke o'yini bo'lib 12:30 birda shu suxoy payok yeymiz. Ish qilib, amallab ish qilib o'tdi ham. Bo'tdan telefon qilib yetib oldik deysa, shuncha anaqa rasxod qildinglar. Anaqsa qaytarasizlar. Degan gaplar ham bo'ldi-da. Argentinada bizdan telefonni u joyi topishganiga qoyil. Odam kimligini aytmayman, mayli-da. Lekin mayli, men o'zasida bu intervyuni ijobiy tomonidan boshlab, keyin salbiy tomonlariga olib kelmoqchi edim. Mayli, boshlanib ketdi. Nima desang, gap-gap. Mayli, final o'z yo'liga, lekin aynan o'sha mundialdan so'ng siz ancha ruhiy qiyin bosimga tushib qolgan ekansiz. Sizga bo'lgan ekan asosiy bosim. Chunki bu jamoani bosh tashkilotchisi sifatida sizga qarashgan, jamoani natijasi ham muhim bo'lmagan ekan-da. Endi bu yerda shu telefon bo'lgandan keyin o'sha bizani bosh qosh bo'lib borgan Rustam aka Qoriyev chiqib kelyaptilar. Telefonxonada biz ko'chada kunduz-kuni o'tiramiz endi. Karta o'ynab yo optobga o'tib o'tirib olamiz. Ana odam endi yosh katta odam, bitta ko'rdim, tushundim-da. Qorayib ketgan, davlenasi oshib ketgan-da. Shunaqa bo'ldi. Endi hozir huzur qiladi bolalar, endi baribir sal ruhini ko'tarib kirustan aka, mashinangizni 100 sotsangiz ham to'lamiz, 100 ming dollar ekan bu deb hazil qilgan, shunaqa qilasan, endi har xil gap chiqadi. O'shanda aytdim Rustam aka, bolalar. Agar shu yerdan jahon chempioni bo'lib ketsa, bizdan hech kim bir tiyin anaqa qilmaydi dedim. Hammasi yopilib ketadi. Shunaqa bo'ldi, Xudoga shukr. Jahon chempioni bo'ldi. Endi bu yog'ini anaqa borib olgandan keyin o'sha jimjit bo'ldi. Endi kimlardir havoskan, kimlardir yoqtirmay qolgan komandani tomoqqa tiqilgan, qiltanoq bo'lganda. Yo, yaxshi bo'lib ketdi. Shu jahon chempionati bo'lganimizdagi jahon chempion bo'lganimizdan keyin hammasi silliq bo'lib o'ziga tushib ketdi. Lekin silliq bo'lib ketguniga qadar jamoadoshlaringizdan biri bilan shu intervyudan suhbatlashganda aytdi, bekinib yig'lagan ekansiz. Endi har anaqa bo'ladi-yu, vabshe endi odam qiynaladi. Chunki men savol gapingizni bo'laman. Aynan sizga ishonib kelgan ekanda ko'p yigitlar. Sizga o'xshashga siz nima deydi? Siz ularni kumiri bo'lgan ekansiz. Jamoangizdagi men ismini aytmayman, hozir O'zbekistonda emas bu yigit. O'sha odam aytdi, shu hammasini eshitib, bo'lib, ha, bo'ldi, hammani ko'nglini ko'tarib kechqurun chiqib ketib, bir o'tirib yig'lagan ekansiz. Orqangizdan kelib, qitlanib qolgan ekan. Qo'ldimdoq qilib tushirib qaytib ketgan ekan, yig'lab, butun jamoa yig'lagan ekan. O'sha bo'lmasam, Argentinada musobaqa ketyapti. Lekin sizlarga nisbatan munosabat to'g'ri, hozir men kulib intervyu olish harakat qilaman, lekin bu dard-da, bu muammo. Maylimi o'sha sizni yig'latgan odam va o'sha voqea nimaligini aytib bera olasiz? Endi u unaqa joy, unaqa yig'lamayam. Odam qanaqadir u. Nima deydi anaqa? Siqilasiz baribir. Baribir komandani, kapitan komandani, baribir javobgarsiz va anaqa. O'sha YouTube bormasa u baribir endi qanaqadir. Odam bolli misol uchun 2007-yil borgan bo'lsa, taqdirlangan bolli, misol uchun qanaqadir mablag'lar olingan. U bolalar ham yengilari bor, o'shalar bor. Bari bizani bolalar ham misol uchun professional futbolchi bo'lmamdi, palon pul olib, do'kon qilib, unaqa qila olmagan. O'shatdan qanaqadir mablag' bo'lsa oilasiga ham nimadir undirib kelish. Undirib kelsa o'sha ancha oyoqqa turib oladi, ozgina turtki bo'ladi. Kimdir institutga kiradi o'sha payt, byudjetga kiradi qiyin payt. Kirdi mashina olar balki. Mashina olar, shu 2007-yildan keyin bolalar ancha o'zim ushlab oldim. Mashina olindi, o'zim ham oldim misol uchun. Ozgina qo'shib anaqa bu yoq bu yoq olindi. Baribir qanaqadir oldinga siljish bo'ldi. Endi o'tdi bizani hozir bu yoqdan ruhan urib qo'yishdi bu yoqda. Qarz tilar deganda. Juda qattiq. Bu yoqda katta pulda endi. Men eshitganim qo'pol qilib aytganda, Toshkent shevasi aytganda, bo'yniqlik 100 ming dollar ilib qo'yilgan. Endi shunaqa desa ham bo'ladi. Endi o'sha ani chiqib 100 ming qarz ekanmiz deb chiqdilar Rustam aka. 12 ta bola. 12 ta bola. Endi ular bosh qoshli to'laydigan misol uchun, ular biz o'yinchimiz. Baribir bizaga ham o'sha narsa atrasida qiyotdi-da, hamma ham uje, voy, shu yerda ham topishdimi deb bolalar uje
psixologiki narsa уже tushib bo'ldi. O'zimcha o'ylayapman-da, уже futbol ham bolalar o'ynashiga anaqa-da, ular ishtiyoq bo'ldi. Ishtiyoq bo'ldi, deb o'tdi. Ko'zi oldi summa. Haylanyapti. Yana eslatib o'tamiz qadrli muxlislarimiz, bu voqea bundan 2010 yili bu. Bu o'sha paytda juda ham katta summa bo'lgan. Endi aytaman. Juda katta summa. Mashinasini sotsa ham bu narsa hazil-huzul qutulamiz deyilganda endi. Yo bolalar bilan anna qilib shu rahbar anna qilib Rustam aka o'sha anna xalaga masjidda jahon chempion bo'lsa yaxshi bo'ladi hammasi. Kamna qivoriladi. Yana o'sha mablag'lar bizni qo'llab-quvvatlab Premier Ligani berishadi. Ko'rasanlar, mashina berishadi deb anna qilib rag'batlantir. Yaxshi ko'tarib o'sha payt endi mo'yloq qo'yardi, mo'yloqim bo'lardi. Daje meni jahon chempion bo'lsa shu yerda mo'yloqimni ham olib tashlayman deb anna qilib bolalar shunaqa qilib duxini ko'tardim-da. Hamma bolalar anna qilib hazil-huzul bilan qilib yo Xudoga shukr, Turkiyasini ham pol finalda urib tashladi. Finalda Argentinani o'zini. Finalda Argentina muxlislarini o'zimizdagi muxlisam qo'valdi. Tushib bizamlar rasmga tushib ham o'ziniki qolib ketdi o'yindan keyin. Bizamlar annaqa bizan ko'tarib, shu boshda 10 millat ularga balet qilib turibdi-da. Birinchi goldan keyin daj gol bo'lmasdan o'yinni o'zi, endi futbol vatani u ham pashti Lotin Amerika. O'yin ketayotgan o'yinni bolalarni ko'rsatayotgan mahoratlarini qanaqa futbol o'ynashligini ko'rsatyapti-da. Mazaq o'ynadik-da. Mana muxlis ko'p bo'lsa, poli yaxshi bo'lsa, yana nima kerak? O'ynadi u hammasi bizga balet qilib ketdi, bolalar bundan ham anaqa bo'lib ketib, ketma-ket 3 turdi. Endi bitta baribir 3 turganizdan keyin bitta gol anaqa emas. Bilyapmiz, undan ham ko'proq olamiz. Chu bir bo'lgan o'sha yerda ular ham bitta gol urgandan keyin xursand bo'lib, o'zi kelib hammasi quchoqlab bizani billa rasmlarga tushib, rahmat, rahmat deb o'sha yerda o'zimizni vatandoshlik o'tirgandek bo'lib ketsa ham bo'ladi. O'zbekistonni baxir. Bilmaydi O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston, Qozog'iston, shunaqa. O'zbekiston deb. Yo qaradi o'sha stadionda xayriya anaqasimi, yoki nimasi tur bor ekan, hamma davlatdan kelgan. Bizdan so'm kupon ham bor ekan, deb o'sha yerda, o'sha yerda ko'rganmiz-da. Kimdir borgan, Argentina o'sha joyiga borgan. Sizlarni shu kuzatib borgan odam borgan-da. Men kim borgan o'tdan ayvoq deb o'lgan. Lekin bizdan pul ko'rganman-da, kupon pul bor ekan-da. Yaxshi Argentina ham bizli poyonli bo'lib kelganimizda yaxshi kutib olishdi ish qilib. 100 ming nima bo'ldi? Yetimjit bo'lib ketdi, yaxshi. Hammasi o'sha jahon chempionligimizni menimcha shu vatanimizdan oldi yuzimizga yorug' bo'lib burchimizni ado qilganimizga tekis bo'lib ketdi. Endi baribir hech kim uni misol uchun balkim yonidan bermagandir qaysidir zaxiradan. Endi baribir O'zbekiston fuqaro bizani xatoimiz bilan bo'lmagan narsa bu. Bu narsa tranzit bo'lishi kerak ekan, baribir biz uni aytaman, periodchikimiz ham yo'q deb sani Argentina baribir bo'lishi kerak. Qiyin bo'lgan, oson bo'lmagan, baribir o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganimiz edi. Men nima deysiz, 2007 yilda o'sha jahon chempion bo'lib kelganimizdan keyin federatsiyada yig'ilish bo'lgan, hamma trenerlar, butun katta odamlar, bosh vazir, hozirgi mana o'zimiz ham prezidentimiz bosh vazir bo'lganlar o'zlari kelib taqdirlaganlar. O'shanda men minbarga chiqazib qo'yib, meni gapirtirishgan kapitan komandi. O'shanda anaq kak bitta va'da berilganda o'sha yerda anaqa deb odamlar anaq qilgan shunaqa siz anaq qilasiz shunaqa deb endi o'zim ham yuragimdan chiqazib shartta aytib yuborganman endi odam o'tdi O'zbekiston iftixori taqib qo'yishgan endi o'sha yili jasorat medalim bor o'shanda o'rta bosh vazir dedim shu iltimos gapimizni prezidentga yetkazib qo'ysangiz biz keyingi yilim xudo xolis jahon chempion bo'lib kelib O'zbekiston bayrog'ini baland ko'taramiz bunga va'da beramiz deyordim. Deyordim endi shu payt bilmayman jar rahbarlanib ketib qoldik xursand bo'lib ketib qoldikmi shunaqa deyilar anaqa sizlar qanaqa bo'ladi deyishdi shu hammaga anaqa qilib shuni anaqa qildim bo'ldi deb bosh vazir anaqa xursand bo'lib bular rasmlarga tushib ketdi. Men kelgandan keyin yuzimizni juda o'sha u 100 ming dollar ham emas, men u gapirgan gapim ustidan chiqib jahon chempioni bo'lib kelganimizda menga juda anaqa bo'ldi-da bu. Labzimiz ustidan chiqdi. Labz jamoa labzimiz ustidan chiqdi-da. Bu ketma-ket jahon chempioni bo'lish juda qiyin narsa-da bu. Nima deysiz, hamma uchun sizni o'qigan, bilgan,
keyin gal. Aniqsa sizga. Ba, ikkitasi oldimda turadi, shu globoy ko'tarsa, endi bu futbolda men Angliyalik Stiv degan bola bo'lardi, shu boshda kelganimizda kallada juda zo'r o'ynardi. O'shandan o'rganganman desam ham bo'ladi. O'zim ham o'ynardim endi u yoshlikdan. Nu, qanaqanda qalan o'rganganman de. Men necha yil 30 yil o'ynagan bo'lsam, baribir 30-chi yil ham o'shalmadi. Ikkitasi turib oladi, u baribir urib ketiladi. Siz hamma emas, sizni yaxshi tanishadi. Mana xo'p, mayli tarixni boshladik, endi bu yo tomonlarni ham ochamiz. 16 yil mobaynida jamoada pul bo'lmagan musobaqalarga borish uchun. Sizni ko'rgan, sizni tanigan yoki mana Ampudan futbolchilarimiz shu jahon chempioni bo'lib kelganini eshitgandan keyin odamlarning xayoliga keladi. Masalan, yosh 16 yoshli bolalar Meksikaga borib 8-chi o'rinni olsa, bittadan Spark bor bolalarga. Endi bu insonlar borib 5-tadan jahon chempioni bo'lib kelgan bo'lsa, bir uyida avtoparki bor deb o'ylaydigan insonlar ham yo'q emas-da. Endi shu o'rinda bir savol beraman. Mana 2 karra jahon chempioni bo'lgan Umar ismli familiyalari nima edi? Umar deb endi hamma taniydi, o'shani himoyadan hujumga chiqadigan futbolchilar Umar. O'sha yigit Kadishvada avtoturargohda qorovul bo'lib ishlaydi va qo'shimchasi kelib mashg'ulotda shug'ullanadi. Hozir hali ham federatsiya mashg'ulotda qatnashayotgan yigitlarga pul to'lamaydi, to'g'rimi? Endi u ham o'sha ishlaydi, hozir anchadan beri mashg'ulotlarga kelmayapti, endi oilaviy anaqasi bo'lmayotgandir, balkim o'sha tirichilik qilib oilasini qanaqadir muammolarini hal qilayotgandir. Endi bolalar mana bizaga ham futbolga kelishadi. Endi ko'p kelgan, men bilaman, o'sha meni yonimga olib keladi, mana mana bunaqa o'ynaysam, o'ynayman, nima qilib borar ekansiz. Nech pul oila olasizlar deb so'raydi. Birinchi savol, nech pul oila olasizlar? Bizda oila yo'q. Mana xudo xolasi 30 yildan beri yo'q. Yo'q. Oila yo'q. Misol uchun agar sen qanaqadir yaxshi musobaqalarga yaxshi o'zingni ko'rsatib o'ynasang, davlat tomonidan rag'batlantirib qolinarsan, balkim. Endi har narsa bo'lsa, endi rag'batlantirish ham jahon chempionatida rag'batlantirilsa bu ham jahon chempioni oldim bo'lish kerak rag'batlanish uchun. Bu ham oson ish emas-da. Sizlar 5 marta qildinglar degan oson narsa degan emas-da bu. O'sha bir ikkitasi keldi, pul yo'q degandan keyin boshqa yo'q, kelmadi. Bizan komandada shu fidoi edi. Bizan komanda bu oila bo'lib qolgan. Hammasi bir-birini o'kuvki. O'shanga ham mana jahon chempioni bo'lganimizda ham shu bitta oila, bitta jamoamiz. Masalan, Rossiya 10 ta jamoadan yig'adi. Turkiya 10 ta, 12 tasidan yig'adi. Turkiyaning 2 ta ligasi bor. 3 ta ligasi bor. Hozir 3 ta bo'lgan. 3 ta bo'lgan liga. A biz shu bitta matonat, shu baynal millal jamoamiz bilan borib, butun dunyoni yutib keldi. Bir necha marta. Masalan, Rossiyada bilaman 10 ta komanda bo'lsa, o'zim o'sha yerda o'ynayman. Eng bo'lmadi degan bitta komandada juda kuchli boladan 2 tasi bor. O'shalarni yig'ib olishadi. O'shalarga qarshi o'ynab, mana shunchalik yutib keldim, Xudoga shukr. Oshnog'oyna, oilamiz, yurtimiz, yurtboshimiz oldi yuzimizga yorug' bo'ldi. Demak, 30 yildan beri sizlarga hech qanaqa maosh to'lanmagan. Endi bo'lib qolar, yaxshi kunlar kelyapti. Sekin-sekin, Xudo xolisa, yaxshi bo'lar, sekin. Rejalar bo'yapti, bolalar ham bari oson emas, uzoqdan keladi. Pensioner ishlamaydi, misol uchun, uncha o'qiydi o'quvchi. Mana bolalar hozir san bu yil insulga kirishdi, byudjet anaqasida skill turni chirchuvda bilsiz. Kechqurun 6 da bizda trenovka, abeddan keyin o'qish ekan. O'qishni bitirib 6 ga federatsiyaga chirchuvdan yetib kelib, keyin 8 da ertalab o'sha darsga borish kerak, chirchuvga o'sha yotoqxonasimi, o'sha qatta yashaydi, o'sha yerga ketishadi. Bu deganingiz chirchuvga borib kelish 80 km yaqinroq bo'lsa, Krasnogorskdan 70 km. Bukadan 80 km. Yigitimizda bor zominli, Jizzaxli. Zomindan Jizzax o'zidan emas, zomindan, zomin sal ichkariroq shunaqa yo endi. Shu bola ham qiziqadi, mana keladi. Qoyil qoldim shu bolaga, bitta narsa deya olmaysiz, kemagin siz o'zingiz anaqasida bor. 30 ming bu yoqqa, 30 ming bu yoqqa taksida kechqurunga 6 litrnovga kelib, zomindan kelib ketadi. Azamat. 9 da o'sha mashina turar pitak dedim, o'sha tugachon borsa Sobir Rahimovga 9 da o'sha yerda o'tirib, ya'ni 250 km ketadi. U charchagan, qonni och. Soat 1 ga 12 ga bor ovqat yeydi, yotadi keyin. Yana boshqa ishlari bor uning o'zining.
Ansonmas endi o'tdi ham mana hozir bolalar o'sha bola o'z bosh qosh bo'lib o'sha yerda nogiron bolalar bor ekan. O'tdi ham hozir 4 ta 5 ta bo'ldi. Bizani maqsadimiz o'tdi ham jamoa ochib u bola o'sha yerda musobaqa anaqa mashg'ulotlar o'tkazib bizaga aytdik og'ir 2 haftami 1 haftami o'zingga qanaqa qulay bo'lsa o'sha bolalar bilan kelsa biza bu yerda o'rtoqlik uchrashuvi qilib ular bilan anaqa baru ular ham bizaga orasi o'zi nizom degan bola terma jamoamiz a'zosi u ham o'sha yerdan ham anaqa qilsa bizaga baribir yosh o'tyapti mana baribir hali ham uni baribir yosh ham o'zinikini oladi shunaqa o'sha yerdagi bolalar o'zbekistonda oldin jamolov samarqand farg'ona juda ko'p edi hammasi mablag'ga taqalib jamoa o'sha bolalar bilmayman nima ish qiladi ular aytyapsiz kimdir ana avtoturargohda anaqa qilyapti kimdir nima qilyapti xudo biladi endi baribir tirikchilik qilish kerak baribir mana endi shu o'rinda bir savol tug'iladida menda mana jahon chempionlari bo'lib kelyapsizlar tinimsiz g'alabalar o'sha braziliyasi bormi argentinasimi rossiyami shu o'zbekiston tushib qolmasa bo'ldi deb turadi har bir musobaqada endi qarang ularni imkoniyatlarini turkiyada 30 ming 50 ming dollargacha maosh olar ekan futbolchilar o'sha yerdagi ligasida o'ynaydiganlar terma jamoaga o'tgandan keyin alohida o'zi bonus pullar bo'lar ekan har bir uchrashuvdagi daqiqasini hisoblab berishar ekan har bir uchrashuvdagi daqiqasini undan tashqari o'sha hozir man ikkinchi ligasini bekor aytganim yo'q ikkinchi ligada to'p surayotgan o'sha futbolchi oliy bizani biz bilan solishtirmaymiz dunyoni boshqa hamma chempionatlardan yaxshi olar ekan eng qizig'i ularni yengib turibsizlarda lekin sizlarda maosh yo'q bu odamga alam qilmaydimi endi alam qilgandan keyin nima qilasiz endi bo'lib qolar yaxshi niyat yarim bo'l yaxshi niyat qilib kelyapmiz yo xudo xohlasa 30 yildan beri yaxshi bo'lib qolar o'shanga bizani bolalar ham o'sha turkiyaga borib o'ynashyapti endi juda unaqa katta oila emasu shu o'ziniki ham 2-3 ming olsa bizani borgan bolalar ham oyiga oladi o'sha yerda o'sha yerda yashaydi o'sha turnirini o'tkazib kelib ancha o'zini ushlab olib terma jamoa o'yinlariga shunaqa katta summa to'lar ekanda o'sha rag'batlantiradigan summalar man sizga aytib beraman terma jamoasi qanaqa olishini ularni bizani terma jamoamizdan yaxshi olsa kerak mana yevropa chempionati bo'ldi ulardada chempion bo'ldi turkiya u yerda beshiktosh bilan galatasaray o'zi xo'jayinlari bir biri bilan qatnashgan narsa yaxshi emas ekan deb eshitdim endi o'zi turk bolalardan eshitaman gaplashamiz muloqotda beshiktosh poylasida bo'ldi final galatasaray ikkalovi yonma yon o'tirgan 45 mingta odam tushgan poylaga odam sig'masdan ko'chada ko'rishgan angliya bilan o'ynagan turkiya 2-1 yutdi o'sha oxirgi daqiqada urgan gol oxirgi daqiqada urib ketdi 2-1 yutib ular yevropa chempioni bo'ldi endi jahon chempioni bo'lolmadida mana har qatnashganda 3 o'rinni olib yurishdi ular chunki o'zbekiston borda o'zbekiston bor yevropada biz yo'qmiz mana o'sha yerda yutgandan keyin ular ishqilib adashmasam yaxshi pul olishdida uyda olishdi o'sha turkiyani o'sha istanbulmi o'sha hammasi o'zini anaqasidan yangi novostroykalardan har biriga uy o'sha yerda qaysidir endi artistlar pul yig'gan tilla qancha tillalar olib kelingan u yerda tilla bilan ham to'lashgan odamlar tilla bilan to'lab o'rtacha adashmasam kimga yolg'on kimga chinov endi yo'q bu haqida 200 300 400 ming dollar kamida pul olgan kishi boshiga uydan tashqari 50 o'ta bergan moshinaga ular misol uchun o'ynamaganmi kim o'ynagan ham misol uchun moshina olmoqchimisiz 10 ming dollar turadimi 40% olib tashlab 60 mingga sizga 6 mingga sizga o'sha eng yaxshi mashinalar sizga faqat 40% chegirma bilan berib tashlayvergan u puldan tashqari xohlasang ol yoki puli bor o'shani sotib ola oling bu tomon har tomonlama borib juda sportga lekin turkiyada juda rivojlangan butun dunyo o'ynayapti deb o'tdi o'sha rossiyalar ham o'ynayapti gana afrika ham eron hamma ukraina hammasi bizaniki butun dunyo yig'ilgan u yerda uni kuchayib ketdi turkiya hozir messiz hozir bizani mana nogironlar futbolini o'sha assotsiatsiyasi o'sha bosh vaf deyiladi fifa emas vaf deyiladi amerikalik edi o'sha qanaqa ish ham qilmasdi o'shanga bundoq tayinli hozir turkiyalik bo'ldi u turkiyalik odam turkiyani paralimpiadani xo'jayini o'sha butun dunyo futbolini oldi nogironlar
Endi 2022-yil Turkiyada jahon chempionati qilmoqchi. Endi unga ular bilmayman qanaqa bularga qarshi bar xudo xolisi bolalarimiz bor baribir bu yerdan. Unga chancha hozir mana shu yildan boshlab tayyorlanib anaqa borilaveradi-yu. Lekin bu yerga inson bo'lmaydi. Nimaga juda rivojlanib ketdi. Bizda boshqa anaqalar davlatlarda ancha pasaydi-da. Mablag' evasiga pasayib qoldi. Rossiyada ham oldin 10ta bo'lsa 8-si, 6-taga tushib qoldi jamoalar. O'yinlar shunaqa bo'lib qoldi. Nima siz ular ham kelib ketishi ham pul oson emas, baribir qanaqadir. Ko'pchilik Rossiyada va anaqalarda ham paralimpiadani xokkey turlariga o'tib ketishdi. Ularda ham oylik bor, endi oylik o'tdi, nima siz bo'ladi? Misol uchun Barnaulda o'ynasam o'sha tip bolalar oylik oladi, bizga oylik o'tmas, o'zi adilni anaqa qiladi-yu. Arzimagan shu 150 dollar oladi-da oyiga, yo'l kirasi bo'lsa. Va Turkiyada oylik konkret. Shunga xokkeyga o'tsa, xokkeyda paralimpiyskiy bo'lgani uchun o'tta oyligi yaxshi. Chunki bu paralimpiya naqasiga kiritilgan sportda? Xokkey. Messiz Rossiya xokkeyda Sochida 2-chi o'rinni oldi-da. Juda o'shanga qarasa 80 ming yevrodan berdi, Moskvadan dom berdi, Mercedes mashinalar berdi 2-chi o'ringa. Putin o'zi ko'rdi o'shani xokkey. Sraz bergandan keyin futbolchilar xokkeyga o'tib ketib qoldi. Futbolda shunaqa bo'lsa, xokkeychilar futbolga o'tardi. Nima desam? To'g'ri. Bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Men nima uchun Turkiyani eslab o'tdim? Mana hozir siz hatto 200-300 minggacha dedingiz. To'g'ri, senda bunga 100% ishonamiz. Bunga hech qanaqa shubha bo'lishi mumkin emas. Undan ko'p bo'lishi mumkin. Undan ko'p bo'lishi ham mumkin, chunki o'sha final uchrashuvini o'sha TT Arena va yana o'sha ikkita klub stadionida o'tirib tomosha qilishgan. Bittasi to'lgan, ikkinchisi ekranda. Ekranda. O'sha yerda xayriya uyushtirilganda juda katta summa yig'ilgan ekan o'sha o'yin tugaganida. Men aytmoqchi bo'lganim, mana hozir endi terma jamoamizni ayni damdagi ham o'ynovchi murabbiyi ham ishongan futbolchisiz. O'zbekistonda balki chempionat tashkil qilish kerakmi? Nima deb o'ylaysiz? Hech bo'lmasa 5ta jamoa bilan bo'lsa ham, bir davra bo'lsa ham mayli. Endi bu narsa mana Lotta Amerikada o'zini federatsiyasi bor-da, anaqa assotsiatsiya. Butun dunyonikidan tashqari Yevropada o'ziniki bor. Osiyoda yo'q. AFKda, demak, Osiyoda yo'q. Osiyoda yo'q-da, hozir mana ancha oldin Yaponiyalik o'sha bitta bankiranni qilmoqchi edi. Chiqishyapti shu hozir gaplashildi. Shu Osiyo konfederatsiyasini qilish. O'shani qilsa keyin Osiyo chempionati o'tkazsa bo'ladi. Hozir yo'q, o'tkaza olmaymiz-da. Komanda bor, Eronda bor, Yaponiyada bor, Indoneziya, Malayziya, Hindiston, Afg'oniston komandalar ko'paygan bizda ham. Shuni agar ochsa, xudo xolisi birinchi o'zimni ham bolalarni ham o'sha anaqamizdan jamoamiz o'sha murabbiy anna nima desa bo'ladi, xo'jayinlarni ham anaqasi birinchi Osiyo chempionati bu tarixga yoziladigan O'zbekistonda o'tkazish maqsadimiz. Shuni qilish kerak. Bilmaysiz bu tarix. Bizdan xudoga shukur hali Osiyoni urib olib o'zimizdan anaqaga Osiyoni bitta qo'yib qo'yishga hozir kuchimiz yetadi. Bunga ishonaman. Bolalarni ham bilasiz, bilmaysiz. Yil mobaynida 5-6 asnamli sostavimizni Turkiyada o'ynaydi. Tayyor ular. Ularniki ham o'ynaydi, baribir unaqa emas. Baribir bizdan ular nima deysiz, bar jahon chempionlari ularning hammasi chempionat meralida Yaponiyaga 7-ta 8-ta Eronga 10-cha urib kelganmiz. O'zi ham aytadi, salla ola salla deb qo'yadi Eronlik bo'ldi. O'shaning maqsadimiz Osiyoni anaq qilib bitta O'zbekistonda Osiyo, dunyonikini bar bizda onsonmasu, Osiyoni qilsa, menimcha o'shanga xudo xolisa shu birinchi niyat shu bo'lib turibdi. Mana shu yil qilish kerak buni 2021. 22-da jahon chempionati bo'ladi. Bu yil Yevropa chempionati bo'ladi. Bir yil anaqa bo'lsa, Yevropada bo'lsa, Osiyoda ham barobar bo'lish kerak-da o'zi bu. Braziliyalar o'zida qiladi. Janubiy Amerika. Janubiy Amerikanik. Faqat bizaniki to'xtab turibdi, Osiyo. Endi baribir Osiyo anaqasi Yevropalardan pastroq hisoblanadi-ku endi deyiladi. Lekin Osiyoda ham boylar ko'p. Nima o'tqisi Yaponiya ham o'ziga anaqa o'sha qilmoqchi edi, mayli. Agar o'zimizni bosh qosh qiladigan bo'lsa, mana O'zbekiston futbol federatsiyasida ham odamlar bor. Prezident qilib qo'ysa bo'ladi o'sha federatsiyaga misol uchun. O'zingiz ham bo'lsangiz bo'ladi federatsiyaga prezident. Mayli, endi odamlar bor, endi baribir bu narsalarni baribir yurg'izish kerak. Biz endi qo'limizdan faqat shu futbol o'ynash keladi hozircha murabbiylik. Unga ham balki anaqa bo'lar. Barcha Osiyo chempionatini o'tkazish niyatimiz bor.
Niyatingizga yeting, men savolingizni noto'g'ri qo'ydim shekilli. O'zbekiston chempionatini o'tkazish uchun hozir byudjeti yetadimi? O'zbek hozir masalan sizlarni assotsiatsiyalar UFAga qaraydi, qaram, to'g'rimi? Endi nima desa bo'ladi? Biz FIFAga kirmagan, bari UFA bir umr mana yordam berib kelgan Limrabror aka boshchiligida shu jahon chempionatlariga chiqdi, shu paytgacha yordam berishyapti. Bu yoqqa mana yangi odamlar o'tirdi, hamma yangilanyapti. Xudo xolasa bu odamlar ham menimcha bizni chetga surib qo'ymay, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turib, baribir savob uchun ham bu ishlarni qilishadi. Baribir odamlarni uyda o'tirib qolganlarni ko'chaga olib chiqib, misol uchun sog'lom hayot tarziga o'rgatib, qanaqadir o'zini har xil vredni anaqasidan o'tirgan odam uyda nima qiladi bekorchilikdan. Har xil endi bilasiz endi. To'g'ri. Sog'lig'i ham ketib o'tiradi, shuning ko'chaga olib chiqib, hayotga intilishiga yordam beradi. Federatsiyamiz, mana paralimpiada qo'mitamiz, sekin hamma sport komitet xudo xolasa yordam beramiz deyishyapti. Xudo xolasa shular. Endi o'zingiz bular yordamisiz bizga qiyin. Nima siz faqat xomiy qidirish ham bu xomiy ham topilish oson emas. Mana O'zbekiston chempionati o'tkazdingiz, o'tkazdim mana. Deylik. O'tkazdik biz bu narsani. Ha, o'tkazdinglar. Endi O'zbekiston chempionati nomini qilmoqchi edik, birinchisini bu xotira. Hayron bo'ldim, chunki O'zbekiston chempionati hali o'zi O'zbekiston chempionati deyilmoqchi edi. Buni xotiraga anaq qildik, o'sha homiylar tomonidan pul ajratildi shunga. Shu Mirabror aka, shu o'tib ketgan anaq o'zimizdan Anvar aka Ismoilov, shu hammani xotira rasmlarini anaq qilib Farg'onada o'tkazildi bu. Noyabr oyida o'tkazildi. O'sha yerda hokim ham bosh qoldi. Nechta jamoa ishtirok etdi? 6 ta jamoa yig'dik o'sha yerda. 2 ta Toshkent jamoasi bo'ldi. Jizzaxdan bitta jamoa, Andijon, Farg'ona. 6 ta jamoa bo'ldi. Namangan. Andijon, Namangan, Farg'ona, Zomin, 2 ta Toshkent bo'ldi. Bu 30 yil ichida birinchi marta 6 ta jamoaning yig'ilishi O'zbekistonda. Yo'q, 20 yilda. 20 yilda. 20 yilda. Shuni. 20 yilda birinchi marta 6 ta jamoa yig'ildi. Juda yaxshi, masalan, anaqa turnir bo'ldi. 3 kun o'tdi bu. Toshkent jamoasi endi baribir qardam annaqa yurgan odam baribir praktika o'ynadi. Praktika Toshkent 1-chi o'rinni oldi, 2-chisi 2-chi o'rinni oldi, 3 Farg'ona oldi, 4 Jizzax, Andijon, Namangan oldi. O'sha yerda nechta 60 kishi yig'ilindi. Juda yaxshi o'tkazildi o'sha kuboklar, o'sha sovrinlar, medallar annaqa berildi. Hamma xursand bo'lib, juda bu narsani o'zimizni mana hozir bizni prezidentimiz o'zimizdan klubimiz matonat klub ochganmiz. Endi o'sha oldin baynal minal edi. Hozir shuni yana baro baynal minal degani bu o'sha Afg'onda xizmat qilgan bo'yin internationalist deydi-yu. Endi international degan baynal minal shu nom bilan kelardi. Baribir qanaqadir bu anaqa baribir ol birinchi matonat bo'lganmiz 90-yil jamoamiz. Ochilishi matonat. Ochilishi. Mujistva degani matonat iroda g'alaba. Yana matonat qildik o'sha matonat jamoasini bosh qoshi Rustam aka hozir ham bizani vrachimiz o'shalar oldin reja qilib kalendarni plan tuzib chiqdilar. Har oy o'sha viloyatlarda bitta-bitta 4 ta tur O'zbekiston chempionati o'tkazmoqchimiz. Yi 5-sini 4-sini Toshkentda qilib 5-sini bu o'sha Farg'ona viloyat hokimi o'zlarini anaq qildilar. Bu nima desa bo'ladi? Shu har yili noyabrda shu xotira turnirini Farg'onada o'tkazadigan bo'ldik. Bu odatga kiradi, odatga kirib, o'sha yaxshi futbolga faq anaqasi tegan yaxshi odamlar, o'sha Mirabror aka, o'sha ancha odamlar xotira turnir xotiralab, o'sha yerda bir mil sukut saqlab, musobaqalar boshlab, chiqarib o'sha yerda ancha yaxshi bo'lib, bolalar ham xursand bo'lib, o'tda ham terma jamoaga menga onson bo'ladi, bolalar bor, vodiyda ham jamoada Farg'onan komandasidan 20 tacha bola bor. Bas bizdagi ularda ham serob bola. Ularga ham vodiy o'shanaqa hokim sal e'tibor qaratib anaq qilyaptilar endi. Shu musobaqalarni tashkillashtirsalar terma jamoaga biz ham ham Turkiyaga o'xshab biz ham qiynalmaymiz. Yoshlarni yig'ib olamiz. Vaqtimiz bor shu jahon chempionatigacha tayyorlab olsa bo'ladi. Qiziq savolda sizga bir necha bor turk klublari taklif bilan chiqqan. Nimaga ketmagansiz Turkiyaga? Endi bitta narsada, men Rossiyada o'ynayman, o'sha bu yerda o'ynash
Misol uchun bu yerda trenirovka qilaman deb telefonlashamiz, biletlar yuborishadi, uch boraman. Ertasi kuni o'yinga bir hafta mobaylida o'ynayman. Keyin yana uch uyimga qaytib kelaman uyda. U siz gastrol ekanda bu yoqinda. A Turkiyaga borsam u yerda 3 oy, 4 oy turishim kerak. Bilmayman, men shunaqa narsaga yo'roqman, uyga ketgim kelaveradi. Qanaqadir. Chunki nima deydi, sizga finans moliyaviy jihatdan ham yaxshi takliflar bo'lgan ekan Turkiya klublaridan. Bo'lgan endi o'tdi ko'p mobaylda qilish qiyin bo'lgan endi baribir endi Rossiya mashitga javna katta bo'lmasa ham o'zimizni Rossiyaga borib aylanib, sal hol almashib, fikr almashib, o'yinlarni ko'rib, tajriba orttirib shunaqa qancha yil bo'ldi o'rganib qoldi. 98 yil bo'lsa ikkita jamoada o'ynadim 98 yilda. 10 marta u jamoani Vladikavkazda chempion qildik. Bu yoni ham 6-7 marta, ya'ni liga chempionatida 2-3 marta qildi. Barnaulli ham chiqib Rossiyaga mancha foydamiz deb 18-20 marta Rossiya chempioni bo'ldi. Sizni bejizga bu sport turida Pele deb atashmaydi. Deyarli agar shaxsiy statistikangizni qayd etsak, bunaqasi bu futbolda bo'lmagan. Bu siz yakkasiz bu futbolda. Shaxsiy statistika borasiz. Mayli. Bu o'z yo'liga. Endi tanganing kech tomoniga qaraymiz. Siz bo'datlar futbolidagi Pelesiz. Sizni Pele bo'lmasa, ya'ni bu mana fikrim emas. Bu o'sha odamlar o'sha bolalar aytgan atama shu 5-oshpetgacha kelgan. Chunki ingliz tilida yozilgan narsalarni juda ko'pini o'qib tayyorlanganimda shunaqa narsa keldiki, siz amputada futbolidagi Pelesiz. Lekin sizni O'zbekistonda 10 ta odamdan bittasi tanishi mumkin. Endi qarang. Deylik O'zbekiston terma jamoasida bozda bitta yoki ikkita o'yin o'ynagan futbolchi bor. Hech narsani qotirmagan, lekin o'ynagan, uni hamma taniydi ko'cha-ko'yda. O'sha alam qilmaydimi? Siz vatan shonini, bayrog'ini ko'tarib qo'yibsiz. Turkiyami, Rossiyami, dunyoning eng badavlat jamoalariga ham qo'pol qilib aytgan imkon qoldirmayapsizlar-da. O'zbekistonga kelsangiz hech kim sizni tanimayapti. Endi taniydi, juda ko'p odam. 10 tadan bittasi. Shunisiga ham rahmat, shuni taniganligingiz. Vatan uchun o'ynaymiz. Vatanimiz oldida o'zimiz ham burchimiz ham ado etdi, Xudoga shukr. 5 marta jahon chempion bo'ldi. Bizdan misol uchun borib yutolmay kelsa ham, nimaga jahon chempioni bo'lmadilar endi deyolmaydi hamda. Jahon chempioni nati ham bo'lish ham bu maynavatchilik narsa emas. Hadi bo'lib kelaversiz. Hammaga oddiy narsa tuyuladi-da bu. Narsa tuyuladi bu narsa o'zi futboldan dan tashqarida qancha bu narsa muammolar bor. Jahon chempion bo'lish polida borib yutsa jahon chempion ungacha ham bo'lgan narsa. Gachasi bor. Gachasi bor. Bu yog'i endi Xudo biladi, bu yog'ini ungachani bor. Ha, uni ungachasi. Mayli, o'sha bilgan tanigan odamlar o'zimizdan yaqinlash qilib ko'pchilik taniydi, ko'chada ko'rsam ham. Sizni taniydi. Qolgan yigitlarnichi? Hozir mana psixologlarning fikricha 21 asr masalan endi bundan bu yoqqa tug'ilayotgan yigitlarning hammasi 21 asrda katta bo'layotgan yigitlarning hammasi mashhurlikka intilishga o'ch bo'ladi-da. Endi sizlar endi old school eski maktab. Endi siz eski o'sha boya aytib o'tdingiz, ancha katta ustozlarni ko'rgansiz. Endi hozirgi yigitlar shu narsasi baribir pand beradi-da baribir. Yulduz bo'lib qoladi, vohlida, vohli so'nib qoladi. Bizga u paytda u mani birov bilsin, unaqa yo'q. Men bizani fikrimizda o'sha payt shu jahon chempion bo'lgan misol uchun bolalar o'sha faqat shu jahon chempioni bo'lish. Misol uchun yulduz bo'lib ketib unaqa emas, jahon chempion uyiga borganda yorug' yuz bilan borish, faqat birinchi bizani anaqamiz. O'zi uyizdiklari bor, oshna og'ayiniz bor, ko'cha ko'yi bor. Deb qolsa endi anaqa yutib kelsangiz o'zingiz ham qanaqadir boshqachasiz, ko'chada mana rulda yurganingizda ham to'xtatib qolishadi bariga ay xodimlari chempionlar ixtiyoringlar qalay nima moshinani kim berdi darrov so'rab nechi pul oylayapsizlar shu narsalar bo'ladida. Shunaqa yo'q, shunaqa shunaqasi ya u moshinani berishgan ekan, ya endi ozginasini berishdi, qolganini Xudo berdi, shu oldik deb anaqa qilamiz chiqilib. Tanigan odamlar bor, Xudoga shukr, anaqa shunchalik hurmat qilishadi chempionlarni. O'sha mana 8 yil bo'lgan bo'lsa hali ham chempionmiz edi. Xatga kirsangiz, shu misol uchun yo bu yerda o'tirib qolsangiz, jamoa bilan endi o'tirib turasiz, bayramlar bor, har xil. Hamma keladi.
o'shatda atrofda o'tirganlar darrov keladi, tarasimga tushib olinglar, ham bizda ham anaqa chempionlar, unaqa unaqa o'rgatmaysizlarmi, unaqa deb o'tirasiz endi. Bir-biriga ortiqcha bosim yo'q. Endi u o'yinni ko'rmagan odam buni his qilmasligi mumkin, lekin men shuni ko'rdim. O'sha stadionni shovqinidan o'tib bizning yigitlar futbolchilar bir-biriga o'zbekchalab gapirayotgan eshitilyapti. Olov azar deydi anu. Anu to'p uchun kurashi oxirigacha. Oxirigacha. Anu koptop chiqib ketdimi? Oxirigacha birorta kurashni berish yo'q-da. Nima deb o'ylaysiz? Aynan balki shu narsadir O'zbekiston amputalar jamoasini jahonda tengsiz bo'lishiga asosiy omil. Ko'zdagi olov, ishtiyoq. Olov shu. Aytaman, hali narsaga qaytaman. Yana bu yutsiz nimadir sizni qanaqadir nima qilinadi sizni finans tomonidan bar o'zi rag'barlantiriladi. O'sha ham bolalarga ham kerak bu narsa. Ko'pchilik mana kambag'al bolalar qishloqlardan kelishadi misol uchun. Intilib olu faqat endi o'tdi oldindan nima qilinadi? Bolalar tayyorlanadi, ruhan tayyorlanib bolalar bo'liga tushdim o'ynaydi bizam bola. Unaqa oyog'im og'riyapti misol uchun yotib olishi bolalar darrov anaqa sen chiqib ketmaydi darrov doktor tushdi doktor yo'q bo'lsa ham shu o'ynab bedoktor ham anaqa qilib yurilaveradi. Bolalarning yuragida bor. Futbol bilan yashaydigan bizning jamoa shu. O'shanga ham bitta oddiy bitta jamoa bo'lib mana ammo zborni emas, bitta jamoa bo'lib turib yutishimiz ham shuda. Bolalarda milliy mafkura kuchli. Yuragida bor-da. Yuragida o'ti bor deydi-yu. Olganda shunaqa yigitlar, o'shanga tan berib, o'shanga oxiri o'zim bolaligim bosh murabbiy bo'ldi. Bolalar o'zanna qildi. Birabirga rahmatli o'zlari anaq tayyorlab shunaqa ketdilar. O'shandan beri endi 5-6 yildan beri. Baribir boshqa murabbiylar chali, men chali boshqa murabbiy tushunmaydi. Siz bilan har bittasini men o'zim mash futbol kelganimga men 31 yil bo'lsa ko'zim oldida kelib, ko'zim yonida katta bo'ldi bolalar. Hammasi 12 yosh, 13 yoshdan kelib, hozir 35-36 yoshga kirib qoldi. Oilali hammas, xudoga shukr. Chiqilib haftasiga 3 marta birga bo'lib, o'sha yerda yig'ilish, trenirovkalar, bayramda bolalar bir-birini ko'rib. Choyxonaga borganda. Va choyxonaga borganda. Endi bir xillarni hafta 10 kun, 20 kun, bir oy shunaqada bari yig'ilinadi, choyxona bor, bari bu bolalar nima qilinadi. Shunda gaplashib, eslashib shu jahon chempionatlarini o'tirib, mazaq o'tirasdi. Har bir bolaning o'zini miyasida shu qaysidir epizodlar qolgan gaplashib. Mana naq qiluvding esingdan desa ketdi, unaqa Argentinada unaqa bo'ldi. Ha, mana naq qiluvding, qo'shilib qolib. Futbolchilik faoliyati qachondir baribir yakunlanadi sizniki. O'shanda hayot sizga eng shirin narsadan ayrilganday bo'lib qolishingiz mumkin-da endi bu. Ko'p sportchilarda bo'ladi, masalan, Michael Phelps ham o'sha Olimpiadadan bir necha karra g'olibi, shu sportdan ketib ancha qiynalib qolgan ekan-da ruhiy. O'shanga o'zingiz tayyorlab boryapsizmi? Endi bilasizmi, bu bizani sportda, misol uchun futbolimizda, mana bizani futbolda, misol uchun 30 yosh, 40 yoshdan keyin o'ynama degan gap yo'q. O'z sog'lig'ingizga qarab, mashg'ulotlar qilib yursangiz, kuchingiz yetgungacha o'ynang. Ya'ni misol uchun jahon miqyosida borib, jahon chempionatida o'ynamang, lekin haftasiga 3 marta kelib, mash futbol o'ynab, mash polga kelib, adrenalindan naqalaringiz, g'uborlaringiz chiqazib ketadi. Mana aytaman, jamoamizda baxtiyor ekan o'ynaydilar, 69-ga kirdilar. Trenovkalar qo'yib yubormay keladi shu odam. Darvozabonimiz hali ham turadi, Zohid akam 60ga kirdilar ular ham. Hazil akam yoshmas futbol o'ynash yoshmish. 60 ta odamlar yotsa o'tira olmayapti, o'tirsa yota olmayapti. Ha, bular mana o'ynashyapti. O'shanga qarab baribir, baribir hamma narsani yakuni bo'ladi deydi-yu. Baribir oson emas bu narsa. Baribir bir annaqingizga keltirasiz. Hayolingizga kelib qolsa, futbol o'ynamaganda qanaqa bo'lar ekan? Hayot. Hayot. Nima aytsangiz, mana 48 ga to'lgan bo'lsam, 40 yildan bir futbol o'ynar ekanman. Orada 8 oy, 7 oy pauza bo'lgan ekan. Oyog'im kesilgan dedi. Oyog'im kesilishdan 1 yil oldim, o'sha anaqada o'ynab yurganda yoshim qo'lim ham sinib, 4 oy gipsda yurganmi, juda yomon singan. O'shanda ham gipsda ham trenovka kelib tomosha qilib ko'pda tepib ketardim-da. Ularni hisob. 40 yildan bir futbol o'ynab, bu birdan o'ynamay qolsa bu narsa tasavvur qila olmayman buni. O'shanga baribir jahon miqyosida o'sha chempionat meriga borib, o'sha polda o'ynamasangiz ham
o'shangacha o'ynayuramiz. Shu atmosferani ichida bo'lish. Ichida atmosferani ichida bo'lish. Xo'p, endi savolni boshqacha variantini beramiz. O'zbek futbolini tomosha qilib borasiz, to'g'rimi? Siz mana deylik 40 yildan beri futbol ichidagi insonsiz. Siz ko'rgan O'zbekiston terma jamoasi sharafini himoya qilgan 3 ta eng kuchli futbolchini sanab bering. Mirjalol Qosimov degan birinchi O'zbekiston terma jamoasi. Bu odam o'zbek futbolini legendasi bo'ladi. Yevropa chempioni, jahon chempioni, Osiyo chempioni. Bitta bu odam. Bunaqa Yevropa, jahon chempioni bo'lmagan misol uchun bizda menimcha adashmasam. Yo'q, yana har saf har o'sha 3 ta musobaqada ham jamoa sardori chempion bo'lgan. Bu SSR anaqasi. 15 ta respublikada o'tdi. Biz ham o'sha anaqalardi, Gruzinlar qanaqa baquvat bo'lardi yosh bola. O'shalar orasida Mirjalol Qosimov jamoani olib tushgan bo'ladi. Bu bizning iftixorimiz. Kim desam bo'ladi yana sizga? Mirjalol akadan keyin Mirjalol aka bor mana. Birodar aka bor, Abdurayimov. Endi 3 kishi qiyin, endi baribir. 3-chisi. 3-chisi. To'lagan sohib desam ham bo'ladi. O'z avlod vakillari. Avlod vakillari, endi keyingilari ham bo'lsa, mana Igor Shkirlar ham juda bu shunaqangi bu odamdan men bu futbolda hujumchi bo'lib o'ynadim. Bu o'shanda qilib bu odam ko'pda qatta bo'lishini chustut qilgan odam bu Shkirini. Nuqul gol bo'lgan joyda bo'lgan odam, gol urgan. O'shanga ham qoyil qolaman, bunaqa ham hammada bo'lmaydi hujumchilar. Joyini tanlab biladigan odam bu. Ajoyib. Abjamil aka, hammasi uchun rahmat. Siz o'zbek futbolini faxrisiz. Sizda inson bilan o'tirib suhbatlashish biz uchun sharaf bo'ldi. Juda ham ko'p narsalarni o'zimiz uchun bilib oldik. Tarix orqasida, bu g'alabalar orqasida qancha mehnat, sabr yotganini bildik. Boshlagan ishlarni oxiriga yetkazishligi tilakdoshmiz. Terma jamoamizni, davlatimiz bayrog'ini doim shunaqa jahon arenalarida yuqori ko'tarib yuringlar. Aka, kattakon rahmat tashrif uchun. Rahmat, chaqirganingizga shunchalik. Rahmat, kattakon. Mazza qildim men. Sizlarni to'kib, sochib, sal yengil tortdim. Lekin Abjamil aka nima deydi? Baribir bunani intervyuni oxiriga qo'yib yuboramiz dedi. Ko'p narsa kadr orqasida qolib ketdi, lekin hammasini o'tirib samimiy akokadek ko'rib yetib berganingiz uchun rahmat. Kattakon rahmat. Ishingizga rivoj aka. Alloh qo'llasin. Sog' bo'linglar. Rahmat.